Bobur, nimaga bu yerda yopib qo'yding? Qanaqa tushaman pastga man hozir? Nimaga unaqa yopib qo'ydilar? Shoshma, shoshma, xavotir qilma, o'rtoq. Mana bundoq ochsa, ochiladi bu. Vo. Ochilgan, mana qilingan bu yerda. Чёткий-ku, gap bo'lishi mumkin emas. Osh suvlik qilib qo'ydinglarmi bu yoqqa? Ha. Nok chiqibdi-yu. Bu nimaga qilingan? Yosh bolalargami? Ha, yosh bolalarga. Qilingan ekan mana. Quplanadigan bo'libdi. Yosh bolalar tushib ketmaydi. Zo'r chiqibdi. Hozir sizlarni tanishtiraman yana qolgan ishlar bilan. Bu yerda mana bolalar qotirishyapti. Keringlarni. O, balon ham bor ekan mana. Qarmoq otib tutsa ham bo'lar ekan. Hop, bu yerga mana ikkita перила qo'yganmiz. Naryoqda ham xuddi shunaqa вырезной variant qilib berganmiz. Taglarini iziniga moslab kesib, поручень lar 4x4 поручень dan bo'lgan, порошковый краска bo'lgan. Hovlini atmosferasini ko'ryapsizlarmi? Go'zalligini. Shu go'zal xonadonga biza go'zal перила larimizni qilib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Juda bir zo'r chiqdi, xudo xohlasa. Mana original Instaglass ножка lardan qo'yib berganmiz. Zabardast, baquvvat chiqqan. Поручень lari ham mana chiroyli turibdi. Germetikalarga bitta alohida e'tibor berasizlar. Аккуратный chiqdi, xudo xohlasa. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol Instagramga murojaat qilaveringlar. Чёткий qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.